oilamizning shunday bir a'zosi borki, uni gaplaridan goh kulamiz, goh yig'laymiz. Ba'zan jiddiy tortamiz yoki o'ylanamiz. U bilan birga katta bo'lganmiz, sirlashganmiz, dardlashganmiz. Mana, hozir ham uni gaplarini tinglab o'tiribsiz. Gap aynan kim yoki nima haqidaligini payqagandirsiz. Ha, u yuqorida aytilgan barcha xislatlarni egasi. Ya'ni televizor edi. How come? Assalomu alaykum. Efirda Teleburman ko'rsatuvi. Eslatib o'tamiz, biz shahrimizdagi restoranlarga borib, ularning taomlari hamda xizmat ko'rsatishlariga baho beramiz. Boshladik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nima buyurasiz? Menga restoraningizdagi eng zo'r taomni berib keling. Xo'p bo'ladi. Bular nima buyuradilar? Yo, bular operator, hech narsa yemanglar. Operator bular? Ha-ha. Oga, menga qara. Yaqinda to'yimda. To'ygan chiqasmi syomkaga? Oga, jim turing, men gaplashyapman. Ko'rsin. Dasturga olyapman. Shu 3 soatlik to'y. O'tadi, ketadi syomka. Qarang, keyin gaplashasiz. Shoshmang. Vo! Oke, siz mening to'yimda videochi, boshlovchi bo'lib bera olasizmi? Yo, men. Qarang, siz zo'rsiz. Oke, men sizni niyat qilganman to'yimga. Ismingiz kim edi? Oskar. Oskar aka. Aka, men sizni to'yimga niyat qilganman. Jon aka, yo'qmi? Xo'p, 16-chiga bo'lishmisiz? Keyin gaplashamiz. Aka, xo'p deng. Men sizlarni bilaman, keyin gaplashib. Ketib yuborasizlar hozir. Xo'p, deng. Aka, 16-chi sinf, qarang. 16-chi sanada. Bo'shmisiz? Bo'shman. Yozib qo'ying oq tulporga. Oq tulpor. Bo'lmadi. Aka, o'rtadan xavotir olmang. Bo'ldi, olib keling. Xo'p, bo'ladi, olib kelaman. Aka, bu yerda nima savollar bo'lsa o'zimga. Xo'p, bo'ladi. Bo'ldi, hozir. Mana, rahmat. Restoranimizdagi eng tansiq taom shu. Yaxshi. Yana nima xizmat aka? Shu taomga gap yo'q ko'rinishidan. Xo'p, shu dunyodagi restoranlarda menyularda bir yangiliklar qilishgan. Planshetda menyu berishadi, telefonga SMS keladi. Sizlar restoranda ham qanaqadir bir yangilik bormi? Bor. Qani, hozir bittasini olib kelaman. Aka, mana. Sizga yoqadiganidan. Hazur. Menyumizda osh, lag'mon, chuchvara, mampar, moshxo'rda, mosh kichiri, shashlik, qozon kabob bor. Nima buyurasiz? Yaxshi, yaxshi. Bo'l, bor tura qoling. Aka, yana nima kamchiliklar? Yana nima xizmat? Shu bitta savolim bor-da. Bemalol. Restoraningizda jonli ijroda musiqa bormi? Aka, Istiqlol san'at saroyida jonli musiqa yo'q-ku. Bizda nima qilsin? Sog' bo'ling. Ovqatimiz yoqdimi? Yo'q, ovqatga gap yo'q. Salomat bo'ling. Besh baho, besh baho. Nima xizmat? Shu ortib qolgan ovqatni bir chiroyli qilib idishga solib bersangiz, uyga olib ketsam. Aka, men bugun nima yana och qolamanmi, aka? Men nima qornim yo'qmi mani? E, aka, unaqa bo'lmaydi endi. Men bu yelka bilan qoshiq ham. Aka, mana hisob. Ye, gap yo'q. Restoranga besh baho. Bo'ldi. Endi bizga ruxsat bersangiz, sekin ketamiz. Restoranga 5 baho. Qani? Aka, men bahoingizga qornim to'ymaydi mani. Mani kassam bor, hisobni to'ling. Siz men tushunmadingiz, shakala. Nimani? Agar men restoraningizga baho qo'ymasam, 5 baho qo'ymasam, hech kim kirmaydi restoranga. Siz ishdan bo'shaysiz. Agar siz hozir hisobni to'lamasangiz, men ishdan bo'shayman. O'zim ham bildim, artistman deb aldatib hisobni to'lamasang ketmoqchimiding-a? Turmam yoqqa. Televizor. Tur, aka. Tur, qanaqa operatorchi? O'chir kamerani. Uchur dedim kameran. Tur, tush oldimga. Bo'ldi, to'ling. Tush, 16 to'ychi. Challarni ham o'tkazasan. Yurmayapti. Alo. Xo'sh, kim uni bo'yab qo'ygan ekan? Bal, bal, bal. Top, top, top. Oyizi, adizi xafa qilmaysizmi? O'tvadalarga hayrat. O'zingizni bolangizni o'zingiz tergasangiz bo'lmaydi. Televizorga qo'yib yuborib, begona xotinga tergatgandan ko'ra. Dadangni ko'proq yaxshi ko'rasanmi yo oyingnimi? Bog'cha pamizda. Bog'chada urishasizlarmi? Kim yutadi? Bog'cha pamiz. Tergovchi Mirsoliyeva nimalandir hisob-kitob qilib turgan bir paytda bexosdan boshi qichib qoldi.
Katta bo'lsang kim bo'lasan? Men katta bo'lsam sizga uylanaman. Voy. Men senin kim bo'lasan deb so'rayapman. Banki bo'laman. Ha? Unda men seni kutaman bo'lasan. Har qanday go'zal ayol esnaganda xunuk bo'lib ketadi degan ibora tergovchi Mirsoliyevaga taalluqli emas. Yaxshi ko'rganing bormi? Bor. Ikkita Boho bilan Alisher. Nimaga ularni yaxshi ko'rasan? Bohoning mashinasi bor. Alisher bo'lsa yaxshi ko'raman. Mirsoliyeva bola bo'lsang sho'x bo'gin, sho'x bo'lmasang ey yo'q bo'gin deb turgan bir paytda Bayna ishlayaptimi? Qaysi kompaniya? Ha? Nima ko'rsatdi dadasi? Time off. Mana yigit qizlar, mana shu yarim soat ichida shu xonadan yo'l topib chiqib ketish kerak. Mana shu yigitlar mana bu qizlar bilanmi? Ha. Agar men bo'lganda 5 minut yo'l topib chiqib ketardim. Mana shu qizlar bilanmi? Bolla bilan chiqib ketmaymanu. Voy, dadasi. Siz avval choyxonadan chiqib, uyingizni topib keling. Xo'pmi? 5 minut ichida. Sabr, qizlar bilan chiqib ketamishlar. Orqangizdan 1 minutda yo'l topib boraman, xo'pmi? Sanomi ham qolasiz. Bodringdan oson bo'ladimi yo buni ham yo'lini topib chiqib ketasizmi? Ha, o'zi sizga olib keldim. Bo'ldi gap yo'q, rahmat o'zim. Masalan, shukr, yo'q. Magrib. Tush topib kela olasizmi? Kamroqmi? Yo'q, pejalarga so'rayman. Tush topib kela. Boshqa ko'rsatuvga oling. Xo'p. Qizlarni tomosha qilib o'tirmasdan. Madam, nima yani bittasini og'zi boylar. Hurmatli boshlovchi, ishoning, shunaqasi foydaliroq bo'ladi. Assalomu alaykum, hurmatli ishtirokchilar. Bugungi o'yinimizda sizlarni ko'rib turganimizdan xursandmiz. Nima yig'lasizlar? Mani qaytaraman, men bilasizlar. Og'izga nima qilyapsan, qaramaysanmi? O'yin zo'r boshlanmoqda. Ha, zo'r, zo'r, boshlanishdi. Xonada 10 daqiqaga yetarli kislorod bor. 10 daqiqaning ichida xonadan chiqib ketishingiz kerak. Vazifa tushunarlimi? 10 daqiqa. Voy. Mana shu. Ishini o'ldiring, ishini qidiramiz, tez-tez. Kalit, qani, qara yaxshilar. Kalit, shkopda. Jonim, men siz bilan boshqa umuman ko'risha olmayman. Voy! Voy, tashqarida gaplash bo'ldi, gaplashma. Kalit. Ulug'bek? Ha, mana bu yerda Ahad Qayumning kitobi bor ekan. Shuning ichida balkim kalit bordir. Aka, Ahad Qayumning kitobida ma'no yo'q-ku, kalit nima qiladi? Bu gaping ham to'g'ri. Qidir, qidir. Qidiraman, qidiraman. Qidiryapsizmi? Qidiraman, qidiraman. Sanchi. O'sha tarafda qidirib turavering, bu yoq tomonga kelmang. Ulug'bek, kamroq nafas ol. Topilmayapti boshqa. Aka, kechirasiz, kalit qatta bilmaysizmi? O? Yoshim, mashinalarim bo'ladi.
نمی کنم خواهی لگی تانگ که تو اچی کن دوامی تمس که قرش وقت قدر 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 تیستی شمس گره نه قره من قضیه چرا لگم خراب ترگیم o'yindagi nomerni olaman javob. Hurmatli boshlovchi, между прочим, men sizning gaplaringizni eshitganman. Eshitgan bo'lsangiz yaxshi. O'yindan keyin bilib-bilib ishingizni qilarsiz. Ey, shoshmanglar. Kimda nina bor? Nina bo'lsa men eshikni ochaman. Menda nina bor? Bormi? Qani, qani? Xalas qorim. Nina bormi? Menda nina bor? Hava. Bolla Nina yo'q ekan. Nina yo'q, lekin chelak bormi? Adasi? Oh. Nima ko'ryapsiz? Indigo. Oy, ish tugamaydi. Ha. Adajonisi? Oh. Mani yoshligimizdagi Indigo'lar esingizdami? Qaraqa edi. Ana Zita Gita, Sangam, keyin Tansur disko bordi-ku. Dorokina kaloki. Dunyo hedilvaloki. Bu indigo, indiski kino degani emas. Bu indigo, haligi notabiiy, bir haligi antiqa, bir noodatiy qobiliyatlarga ega bo'lgan insonlar haqidagi ko'rsatuv. Mayli, adajon, sen darrov urushtasha, men har kun televizor ko'rayapman, men indigo ko'rayapman. Lekin sizning oilangizda ham bor indigolar. Voy, kim adajon? Onangizlarda? Onangiz indigolarda? Biz oddiygina onamizni bizga qizimizni oling deb ko'ldirib yuborganlar-da bir altiqa xususiyatdagi egalar. Ajabgina qilgan ekanlar-da. Yaxshi bo'lgan ekan. Onajonim. Ajabgina qilgan ekanlar. Hech onamni tilingizdan qo'ymang. Ha, dilimdan ham qo'ymayman. Baxti davlat boshimdagi tog' kuy alangani yangrar dil qinoq. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar. Assalomu alaykum, aziz tomoshabinlar. Efirda Indigo ko'rsatuvi. Indigo ko'rsatuvini boshlovchilari ajoyib, go'zal, betakror, iste'dodli Kamina Sharipxo'ja hamda Suzilmaxon. Qarsaklaringiz azizlar. Rahmat. Suzilmaxon? Ha. Sizning ham indigolik qobiliyatingiz bormi? Albatta. Qanday yaxshi. U qanday qobiliyat ekan? Ertalabdan odamlarni asabini buzaman. Qanday qobiliyat sohibasi? Marhamat, namoyish etishingiz mumkin. Sut, qatiq, kisli mako. Qarsagingiz azizlar. Marhamat, ana endi birma-ketin indigo sohiblarini davramizga taklif qilib qolamiz. Nima dedingiz Suzilmaxon? Hech nima shart emas, o'zim amallayman. Birinchi ishtirokchimiz Qibray tumanidan tashrif buyurgan Jamol. Marhamat. Qarsaklaringiz azizlar. Jamol, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bolachaqalar, xonadonlar tinchmi? O'g'lingizni yoki qizingizni olib keldingizmi? Yo, yoshim 4 da. Mani godam indigo. Yo'qam. Marhamat bo'lmasam, hakamlar hayotini hayron qoldirishingiz mumkin. Qarsaklaringiz azizlar.
Marhamat, hurmatli hakamlar hayatı. To'rt yoshlik yigitimizni baholashingiz mumkin. Marhamat. Shu kungacha gimnastika chiqishlarining ichida juda ajralib turibdi. Birinchidan o'zi ko'rinishi juda boshqacha ekan. Men to'g'risi hozir hayron qoldim boy. Televizor orqali ko'rganmiz, telekanal orqali ko'rganmizda men unaqa e'tibor qilmasdim. Mana hozir jonli ko'rib turib, to'g'risi mana mazgina qo'rqdim, hayajonlandim. Belingizda suyagingiz bormi? Rahmat, Jamolbekka bir chiroyli qarsaklaringiz azizlar. Rahmat bolajon, katta yigit bo'lgin, sog' bo'l. Marhamat azizlar, navbatdagi Indigo sohibini qarshi olamiz. Negadir qarsaklaringiz eshitilmayapti azizlar. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirishingiz mumkin? Men Navoiy viloyati Xatirchi tumanidan Olimjon Ashrafov bo'laman. Olimjon ajoyib. Sizning qobiliyatingiz nimada? Meni qobiliyatim shundaki, men 2 xonalik sonni 3 xonalikka, 3 xonalikni 4 xonalikka, 4 xonalikni 5 xonalikka, 5 xonalikni remont yaxshi bo'lsa uchastkaga ham almashtiraman. Hay. Bu sizga bozor emas, Olimjon. Bu Indigo ko'rsatuv, Olimjon. Demak, siz ajoyib matematiksiz, shundaymi? Ha, o'zim o'rganganman. Bo'lmasam, hakamlar hay'ati sizga hozir savollarni e'lon qilishadi. Siz ularni hisoblab aytishingiz kerak bo'ladi. Marhamat, hakamlar hay'ati savollaringizni berishingiz mumkin. 17 ni 38 ga. To'ppa-to'g'ri. 19-ni 88 ga. 1672. Ajoyib. 3 xonali son ekan, 12 ni 145 ga. 1740. Ajoyib, tasanmo, marhamat. Qani 14 ni 256 ga ko'paytirib ko'ringchi. 3584. Ajoyib, ajoyib. Endi Olimjon, siz qo'lingizda kalkulyator bilan hisoblayapsiz. Buni Indigo'ligi nimada? Buni Indigo'ligi shundaki, bu kalkulyator ishlamaydi. Buni tuzatishga kelganman o'zi mana. Ishon tekshirib ko'rishlari mumkin. Ajoyib, qarsaklaringiz eshitilmayapti azizlar. Rahmat. Ana endi hakamlar hay'atining fikrlarini eshitamiz. Marhamat. Nilfar opa hayratdaman. Misol uchun mana shuncha men o'z tayyorlab bunga savol beraman deb yozib qo'yuvdim. Bu savollarni berishga ham hojat qolmadi. Haqiqatan mana shu narsaga biz amin bo'ldik, mana hammamiz guvohi bo'ldik. Maladet, san omadingni bersin, Xudo xolasa, san kelajaging porloq. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling, Olimjon. Hurmatli azizlar, mana Indigo ko'rsatuvimiz ham o'z nihoyasiga yetib qoldi. Siz ajoyib qobiliyat sohibimisiz? O'zingizda ajoyib xislatlarni his qilyapsizmi? Unda Guinness rekordiga boring, bizni ko'rsatuvga emas. Sizlar bilan Indigo ko'rsatuvida Kamina Sharif Xo'ja hamda Suzilmaxon bo'lishdi. Rahmat. Ko'rishguncha xayr. Xayr. Adasi?